Yəni integral, ana integrallarga dair quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Mana bu misaldan boshlaydik. Bizga to'rtta parabolaning funksiyasi uch qatli grafigi berilgan. X o'qini funksiya grafigi 0 va 1 nuqtalarida kesib o'tadi. 1 taqsim 2 da o'zining eng katta qiymatiga erishadi va u eng katta qiymatni 1 ga teng. Mana bu sohaning uzunini toping. Va endi masalani ichiga o'tamiz. Yerda x 0 ga teng bo'lganda va x 1 ga teng bo'lganda funksiyaning qiymati 0 ga teng bo'lyapti. Shuning uchun bu funksiyaning ko'rinishi a ko'paytiruv x ko'paytiruv x minus 1 ko'rinishida bo'ladi. X 0 ga 0 qo'ysak 0 ga teng, x 0 ga 1 qo'ysak 1 minus 1 0 0 hosil bo'ladi. Endi a ni topamiz. A ni topish uchun x 0 ga 1 taqsim 2 qo'yib, funksiyani 1 ga tenglab yechamiz. A ko'paytiruv 1 taqsim 2 ko'paytiruv 1 taqsim 2 minus 1 teng 1 ga. Mana 1 ga tenglab tenglama tuzdik. Buni a ni topamiz. 1 taqsim 2 minus 1 taqsim 2. Demak, mana bu ifoda minus 1 taqsim 4 ekan. Bu holda a teng minus 4 ga ko'paytirsak minus 4 ekani kelib chiqadi. Demak, fx funksiyasini topdik. Fx teng minus minus 4 ko'paytiruv. Hop, bu yerda qavsni ochamiz. X x minus 1 x kvadrat minus x. Yana qavsni ochamiz. 4x minus 4x kvadrat. Uni ikkinchi o'ringa yozdik minusdan keyin bo'lganligi sababli. Hop, endi integralni hisoblaymiz. 100 a, mana bu 100 a integral 0 dan 1 gacha. Mana bu funksiya, ya'ni mana bu funksiya. Biz bu funksiyani topdik, u quyidagi funksiya. 4x minus 4x kvadrat dx. Endi shu integralni hisoblab qo'ysak, javob kelib chiqadi. Teng 4x ning integrali 2x kvadrat minus 4 taqsim 3x kub 0 dan 1 gacha. Va x ning o'rniga 1 qo'yib chiqamiz dastlab. 2 minus 4 taqsim 3 hosil bo'ladi. Minus x ning o'rniga 0 qo'ysak 0 chiqadi. Demak 3 kere 2 6 minus 4 2 bo'ladi. 2 taqsim 3. Shunday qilib, mana bu 100 a 2 taqsim 3 ga teng ekan. Mana navbatdagi misolga o'tamiz. Xo'p, dastlab maxrajni hosilasini olib ko'raylik. X kvadrat qo'shuv 3x plus 2 ning hosilasi teng 2x qo'shuv 3 ga teng. 2x qo'shuv 3. Xo'p, suratda, demak mana bu suratni biz quyidagicha yozamiz. Bu integralni quyidagicha o'zgartirib yozaylik. 0 dan 1 gacha 4x qo'shuv 6 minus 1. Nima uchun 4x qo'shuv 6? 2x qo'shuv 3 ni 2 ga ko'paytirsak 4x qo'shuv 6 hosil bo'ladi. Shu sababli mana shunga karrali qilib oldik. Minus 1. Maxrajini o'zini ko'chirib yozamiz. X kvadrat qo'shuv 3x plus 2 dx. Xo'p, endi bu integralni ikkita integralga ajratamiz. Teng integral 0 dan 1 gacha. Xo'p, mana 4x qo'shuv 6, ya'ni 2 ko'paytiruv 2x qo'shuv 3 taqsim x kvadrat qo'shuv 3x plus 2 dx minus integral 0 dan 1 gacha 1 taqsim mana bu ifoda. X kvadrat qo'shuv 3x plus 2 dx. Ana endi bu integrallarni hisoblaymiz. Va birinchi integralni hisoblash uchun maxrajdagi ifodani t bilan belgilaylik. X kvadrat qo'shuv 3x qo'shuv 2. U holda dt teng bo'ladi 2x qo'shuv 3 dx bo'ladi. Demak 2x qo'shuv 3 dx bu dt ga teng bo'ladi. Birinchi integral va birinchi integralni i1 bilan belgilaylik.
ikinci integralını i2 bilan belgiledik. O halde i1 teng 2'nin integralını aldık çıkaramız. İntegral 2x koşu 3 dx dt getin. Taksım t. Bu ham teng 2 logarifm t getin. Yani t'nı örneğe özün ifadasını akıyorum koyarız. Teng 2 logarifm x kvadrat koşu 3x plus 2. Şunu yakalım biz birinci integralını hesapladık. Bana bu ifade çıktı. Abi yani ikinci integralını hesaplayınız. Birinci iş. Yani ikinci integralını. Bu integralını hesaplaştığı için mahrazını köpaytı uçularına ajratlarınız. İ2 teng. İntegral 0'dan 1 geçe. Minus 1 ve minus 2 yıldızları. Demek x plus 1. X plus 2 deyip köpaytı uçularına ajratlarınız. Bunu hem biz yığındı körünüşte yazalımız. Ayırma körünüşte ana rağla. 0'dan 1 geçe. 1 taksım x plus 1 minus 1 taksım x plus 2 dx. Bunu integrallayımız. Deyin. Birincisinin integralı logarifm x plus 1. Bunu integralı logarifm modul x plus 2. Hazırca biz no anıq integralını hesablab duramız. No anıq integralını. Ahırda biz anıq integralını hesablayımız. Teng logarifm x plus 1 taksım x plus 2. Yani ikinci integralını hem hesabladık. Yani anıq integralını hesablayımız. Yani demek bana bu ifadanı hesaplayalımız. Teng. Birincisinin cevabı demek. 2 logarifm. X kvadrat koşu 3x. Plus 2. 0'dan 1 geçe. Minus. İkinci integral. Logarifm. X plus 1 taksım x plus 2. 0'dan 1 geçe. Yani hesabla koyarız. Teng 2 logarifm. X'nin oranına 1 koysak 6. 0 koysak 2. Minus logarifm. X'nin oranına 0 koysak 1 koysak 2 taksım 3. 0 koysak 1 logarifm. 1 taksım 2. Yani bunları sadalaştırıp koyalımız. Bu 2 logarifm 6 taksım 2 3 olanı minus logarifm 2 taksım 3 bunu 1 taksım 2. Eskerse köpeydirse 4 taksım 3. Bir daha logarifm 3'nin kvadratı. Logarifm 9 taksım 9 köpeydirin 3 taksım 4 deyip yazalımız. Yani eskerse ya. Ve bunun oradaki biz köpaytırı kurup, köpaytırıya almıştırdık. Logarifm 27 taksım 4. Şimdi yakalıp, bana bir integralinin cevabı, logarifm 27 taksım 4 getirin iken. Şimdi abattaki misal götürmemiz. İntegral. Üçüncü misal demek. Bir de
Бірден кішік болса, x квадрат плюс 1-ге тең, бірден кәтті болса, x, x-ге тең. Демек, мана бұл интегралды біз 2-те интегралге ажыратамыз. Біріншісі, интеграл минус 1-дан 1-ге ше, бірден кішік болса, x квадрат плюс 1. Демек, x көпайтыру, fx-ның орныге x квадрат плюс 1 жазамыз. Чөкі берді x 1-дан кішік. X квадрат плюс 1 dx. Плюс, икінші, интеграл 1-дан 2-ге ше. X берді 1-дан кәтті болу япты. 1-дан 2-нің арасы да x. 1-дан кәтті болса, fx x-ге тейін. Демек, x көпайтыру, x dx. Вапшында, қалы, бірінші қалда fx x квадрат плюс 1-ге тейін болды. Икінші қалда fx x-ге тейін болды. Енді бұл интегралларына қысаблап қоямыз. Тейін. А бірінші функция, тоқ функция, мұна бұл. X көпайтыру, x квадрат плюс 1, бұл тоқ функция. Естатып өтамыз, тоқ функция үшін, агер fx функция тоқ функция болса, ұқалда минус а-дан а-ге ше интеграл 0-ге тейін болады. Ерді қаммен минус 1-ден 1-ге ше. Деге бұл интегралын қысабламастан 0 язып қойсек болады. Деге екінші интегралын қысаблаймыз. X көпайтыру, x, x квадрат ке тейін. X квадратын интегралы x куб тақсым 3-ге тейін, 1-дан 2-ге ше. Ал x-ні орныға 2-ні оқ беріп қойсек, 2-ні кубы 8 тақсым 3, минус 1-ні қойсек, 1 тақсым 3, тейін, 7 тақсым 3. Шындай қылып, мана бұл интегралының жауабы 7 тақсым 3-ге тейін екен.